Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda Ibn Sinoning tib qonunlari asarida tishni toza tutish uchun qo'llaniladigan tadbirlarni sizlarga aytib o'tmoqchimiz. Demak, tinglang. Tishlarning sog'lom bo'lib turishini sevgan kishi 8 narsani ko'z oldida tutish kerak. Ulardan biri ovqat va ichiladigan narsalarning me'dada ketma-ket buzilishidan saqlanishdir. Buzilishga yo ovqat moddasining o'zi sabab bo'ladi, masalan, u sut, tuzlangan baliq va tuzlangan mayda baliq kabi. Tez buzilishga qobiliyatli narsalardan bo'ladi. Yoki unga ovqat yeyish tadbirining yomonligi sabab bo'ladiki, bu haqda o'z joyida aytib o'tiladi. Ikkinchisi, qusishni ayniqsa nordon qusish odati bo'lsa, uzoq vaqt davom ettirmaslikdir. Uchinchi, har bir yopishqoq narsani ayniqsa notif deb ataladigan halvo va yopishqoq anjir kabi shirin narsalarni chaynashdan. To'rtinchi, qattiq narsani tish bilan sindirishdan saqlanish. 5. Tishni qamashtiruvchi narsalardan saqlanish. 6. Juda sovuq narsadan, ayniqsa uni issiq narsadan keyin tishga tegizishdan va juda issiq narsadan, ayniqsa uni sovuq narsadan keyin tishga tegizishdan saqlanish. 7. Tishlar orasidagi narsalarni doimo tozalab turish. Lekin tishni juda chuqur kavlamaslik va shu bilan tish ildizidagi va oralig'idagi etlarga zarar yetkazmaslik kerak. Unday kavlash oraliqdagi etni chiqarib yoki tishlarni qimirlatib qo'yadi. 8-si, gandano kabi o'z xususiyati bilan tishlarga zarar qiladigan narsalardan saqlanishdir. Chunki gandano tishlarga va milklarga juda zarar qiladi. Yana oddiy dorilar bobida bayon qilingan boshqa zararli narsalardan ham saqlanish kerak. Tish tozalaydigan cho'p. Misvakni ishlatishga kelsak, uni o'rta darajada ishlatish tishlarning tiniqlik va yaltiroqligini ketkazadigan, ularni nazlalar va me'dadan ko'tariladigan bug'larni qabul qilishga tayyorlaydigan va biron xatolar sabab bo'ladigan darajada nihoyatiga yetkazib ishqalamaslik kerak. Misvak o'rta darajada ishlatilsa, tishlarni yaltiratadi, kuchaytiradi, milklarni mustahkamlaydi, tishlarning kavaklashishiga to'sqinlik qilib, og'izni xushbo'y qiladi. Misvak uchun eng yaxshi cho'p burishtirish xususiyati va achchiqligi bor bo'lgan cho'pdir. Doimo uxlash oldida tishlarni yog'lab turish kerak. Tish mijozini sovutish zarur bo'lsa, gul yog'i bilan, isitish zarur bo'lsa, bon va rum sunbulining yog'i bilan yog'lanadi. Ba'zan u ikki xil yog'larni qo'shib ishlatish zarur bo'ladi. Eng yaxshisi, tish mijoz sovuq bo'lsa, oldin asal bilan, agar sovuqqa moyillik yoki kam issiqlik bo'lsa, shakar bilan ishqalash lozim. Ularning har ikkalasi ham bir qancha yaxshi ishlarni birdan bajaradi. Tishlarni yaltiratadi, zichlashtiradi, baquvvat qiladi, isitadi va tozalaydi. Lekin shakar bunday ta'sir ko'rsatishda asaldan quyiroq turadi. Novvatni yanchib asal bilan aralashtirib ishlatilsa, tishlarni yaltiratadi, tozalaydi va milkni mustahkamlaydi. So'ngra yog'lash kerak bo'ladi. Yattu ildizi qaynatilgan sharob bilan oyda 2 marta og'iz chayib turish ham tishlarning sog'ligini saqlaydigan tadbirlardan sanaladi. Bu juda yaxshi tadbir bo'lib, buni qo'llab yuradigan kishilarning tishlari og'rimaydi. Shuningdek, quyonning boshini kuydirib, tishga ishqalasa ham shunday. Shunga o'xshash asal bilan qorishtirilgan tuz kuydirilsa ham, kuydirilmasa ham shunday ta'sir qiladi. Biroq kuydirilganini ishlatish yaxshiroq. O'shanday tuz qorishmasidan g'olak tayyorlab, lattaga o'rab tishlarga ishqalanadi. Yana misr boqilasini yoki yaman achchiq toshini bir oz mo'r bilan qo'shib, ayniqsa kuydirilgan achchiq toshni sirka bilan qo'shib ham ishqalash kerak. O'sha dorilar bilan tishlarning rangi o'zgarib qolsa, ulardan keyin asal iste'mol qilish va tishlarni asal yoki shakar bilan ishqalash kerak. Keyin biz aytib o'tgan tadbirga muvofiq yog'lar bilan ishqalanadi. Tishga nazlalar tushib tursa, burishtiruvchi narsalarning qaynatmasini uzoq vaqt og'izga olib turish va tishlarga kuydirilgan achchiq tosh va tuzni doimo ishqalab yurish kerak. Deya fikriga yakun yasaydi Abu Ali ibn Sino. Kanalimizni kuzatishda davom eting va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.